Siz chi muhtoj aktrisalar emassiz? Ayol kishi faqat turmush o'rtog'ining qo'liga qarab qolish kerak emas deb o'yladim-da endi. Biz toza karisga, shunday deyiladimi? Koreyada toza karis. Karisga turmushga chiqdi. Nega siz havas qilmadingiz? Kimgadir, kimnidir anaqa qilish uchun glavniy gerayniyamiz konfet deb aytgan bo'lishlari mumkin. Komandadan eshitganmanki, Sitor 5000 berdi. Lo'xsiz Sitor deb qo'yadi. Koreyada ishlab keldi, pul ishlab keldi, endi ko'tarilyapti degan narsa informatsiya bo'lganda, Durdonpadan mana buncha pul bering deb ayta olmayman hech qachon. Lekin xafa qilmaydilar opa. Aktrisa chiqib, u bu deb gaplagapirdi rejissyor Durdona To'laganov haqida. Siz to'g'ri qildi deb o'ylaysizmi? Haqiqatda yuzaga olib chiqdi deb o'ylaysizmi yoki noto'g'ri qildan ko'tarilib olgandan keyin? Endi o'tda nima gap bo'lgan, nima so'z? Nima gap so'z bo'lgan taqdirda ham. Masalan, siz undagi bayroq ko'tarib chiqmagansiz-ku kerak bo'lsa. Shunaqa debsan degan narsa bo'ldi. Qatti shunaqa bilmang. To'g'ri qarorda, men olib chiqqan odamdan men palon pul so'ramayman. Bish bu to'g'ri narsa-da, lekin uning haqiqati bor, mana uning haqiqati bor, u noto'g'ri-da. Odam unutish kerak emas-da, baribir. Bir xil payt o'tiraman-da, o'zimga o'zim xo'rligim kelib ketib qoladi-da. Chipuha, chipuha, chipuha. Qachon tirib aytganda. Shoshuli to'y bo'ldi. Gap so'z qilmay, yomon ham aylandi lekin. Keyin davolandim. Orada bir bo'lib tushib qoldi. U bo'lmadimi haqiqatan? Yana tasdiqlatib oling. Yoki ishonch bo'lmadim. Men dardini ham ko'rib qo'ydim. Kesirib qildim. Ayniqsa biz o'zbek qizda oila parvar, bola parvarmiz-ku. Mi aktrisa bo'laylikmi, yulduz bo'laylik, kim bo'laylik? Farzandni otasi bo'lgan yaxshi. Ota bo'lib ham otalik qiladigan ota bo'lgan yaxshi-da. Dildor sevib turmush qurgan. Menga shuni aytdi. Sevib, voy, opa. Qani kasbni sevish mumkin? Men Sunjoppan, Sunjop deydi uni ismi. O'sha Koreya degan. Men Sunjoppani sevaman, men Sunjoppani sevaman deb. Qanchalik pulni yaxshi ko'rish kerak deymi? Boshqa millatga tegish uchun. Endi u yaxshi ko'rmagan odam bilan buncha yashab bo'lmaydi. Ko'p erkaklar ayoli mana shu ikki xat paytda yoki bolasi yosh paytda yurib ketadi-da. Mani erib, mani erib, yurib, yurib, charchaganlar. Yo'q, mana shu qizammi deyman-da. Shunchasi bilan yurib-yurib menga uylandi degan g'ururlimi yoki shunchasini ko'rib endi menga uylandi degan narsami? Endi kimga qanaqa ekan? O'shada mana sizga. Mandan qolgan degan joylari bo'ldi. Shohruxxon sizni ko'ringizda yaxshigina olgan. O'sha payt 10 yillik gap. Asal xafa bo'lish yo'q. 10 yil oldingi gap. Makillab qoldim. Mak desam. Siz rostdan yaxshi ko'rib qoldi bo'lgansiz Shohruxxonni. Bo'ldi, sevishi bolam otasiga chiqarib yuborishdi-da. Shohruxxon xafa bo'lish yo'q. O'sha bitta ijod koshkimga kamsitgandi. Haligacha o'sha yuragimda qolib ketgan. Anchadan beri bunaqa intervyu ham bo'lmadi-da. Voy, xatolarim juda ham ko'p. Sitora Alimjonova 1992-yil 1-dekabr kuni Farg'ona shahrida tug'ilgan. San'atga yoshligidan qiziqqani sababli bolaligida balet bilan shug'ullangan. Maktabdan so'ng Jahon tillari universitetida ta'lim olgan. Aktrisa ko'plab kliplar, filmlar va seriallardagi o'ziga xos obrazlari bilan muxlislar qalbidan chuqur joy olgan. Hozirgi kunda Sitora oilali, bir o'g'ilning onasi va sevimli rafiqa. Farzandi kichik bo'lishiga qaramay ijoddan ham to'xtagani yo'q. Bola parvarishi va ijodni bir xil vaqtning o'zida olib borish Sitora Alimjonovaga qiyin bo'lmayaptimi? Buning ustiga oilasi bilan bog'liq turli gap-so'zlar. Bugun Sitoraning oilasi va ijodi hamda san'atdagi hayoti haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, YouTube'dagi qadrdonlarim. Xabaringiz bor, anchadan beri bir aktrisani taklif qilaman, ammo hech vaqt topolmayotgan edi. Bahonasi, hozir homiladorman. Endi farzandli bo'ldim va nihoyat mana yo'dimasdan keldilar. Qancha bo'ldi Sitor tuqqaningizga? Sizlimayin, o'z hayotda sansizlayman bu qizni to'g'risi edi, chunki men mendaligidan taniyman bu qizni. Ha, bu endi anaqami? Sizlimayin. Mana tushunsa kerak, siz mana sizsizmi? Tuqqanimga 6 oy xudo xolisa. 6 oy.
Ma demek bir yıldan beri bu kız iltimosu. Ama ko'rsatuvdan oldin o'zi iltimos qilgan edim. Endi to'g'risi nimaga intervyularga rozi bo'lmayotganingiz? Endi intervyularga borsam, oxirgi paytlar faqat bir xil savol. Shuning uchun eringiz kim? Ha, eringiz kim? Uni bir intervyuda aytdim, ikki intervyuda aytdim. Endi shaxsiy hayot bu shaxsiy hayot. Bu butun qiziqishadi. Butun men aytaman Instagramda menga ham eng ko'p beriladigan savol, eringiz qayerda ishlaydi, eringiz nima ish qiladi, eringiz indamaydimi, eringiz palomi, eringiz tugunmi, mana shunaqa deb. Uning muhiddin bor, fotograf. Kulib bunaqa anaqa ko'rishadi, hamma qalaysan Sitor yoki qalaysan Shorif, mana shunaqa ko'rishamiz. Muhiddin birinchi gap, Shorixon eringiz qayerda ishlaydi. Har ko'rishganda deb. Shu, shuning uchun borsam yana o'sha savol, bir xil savol, nima qilaman har doim bir xil narsani odamlarga ham o'sha joniga tekkandir. Bir etdim, ikki etdim. Ikki marta intervyu berdim menimcha to'yimdan keyin. Keyin o'sha yana chaqirishdi. Bilaman yana borsam o'sha savol shuning uchun bo'ldi. Yo'q, lekin mana hozir o'zi aytdi, cholga tegan, cholga tegan. Hozir juda ham chiroyli yigit, hatto o'zidan ham chiroyli yigitga tegan ekan. Ya'ni jay chiroyli emas. Simpatik, juda mosli bir-biriga. Bunaqa cholpon degan gapni menga ishonaveringlar deydi. Yo, chol emas, Xudoga shukr. Menimcha siz juda ham yosh ko'rinasiz, o'sha boy aytganimdek, juda ham yosh ko'rinasiz. Balkim. Hozir necha yoshsiz? 20. 30 ga kiraman, 29. Ana, 29. 24 beriladi. Uzoqi bo'ldi, prezident 24 prezident. Balkim o'sha. Sen ketmada necha bo'lgansiz? Sen ketmada 2012 bo'lsa, 20? 20 yosh bo'lganmiz o'shanda. 16-15 yosh qizib o'ylaganmiz deysiz, o'sha 20 yoshda qizdan taqasi yo'q edi deysizda unda. O'sha men kichkina har doim beg'uborli. Men anaqa o'zi kollej paytimda hammani vechi-vechi qilardi-da, kollejga kirgan paytimda o'tdi hamma yosh ko'rinish kattalarni qilardi. Raqqosalarni kollejda o'qiyapsiz? Raqqosalar o'yinda. Keyin jahlim chiqardi, o'zimni katta ko'rsatishga harakat qilardim, bo'yanardim, kattaroq makiyaj qilardim. Shunda ham o'chi qilishardi-da. Nimaga men shuncha o'zimni katta ko'rsatishga harakat qilsam ham yosh bolaga muomala qilgandek qilishardi-da menga. Jahlim chiqardi. Lekin juda ko'p rejissyorlar siz kinoga kirib kelganingizda xursand bo'lishgan. Yo'q-a? Ha, chunki biz aktrisalar tez qarilikni bo'yniga olib qo'yadi. Yoshi kattalikni tez bo'yniga olib qo'yadi. Bolalik bo'lgandan keyin gapirmasa ham bo'ladi. O'sha siz anchagacha ushlab turgansiz-da o'sha yoz qishchalarni. Hozir ham masalan yoz qishchalarni bemalol o'ynasangiz keladi. Mana shunaqa intervyular bo'lsa, kelgim keladi. Yo'q, men hozir esimda-da. O'sha sen ketma de rejissyorlar ham. Undan keyin bin chiqqan, men o'zimga intervyu bergan. Men shunaqa xursand bo'ldim shu aktrisa kirib kelganiga deb binga intervyu bergan. Men yaxshi, yaxshi o'rtog'idek bin bilan. Ulug'bek Rahmatullayev klipida chiqqansiz o'shanda. Lekin hech qachon klipga chiqmayman deb bir haftadan keyin klipga chiqqansiz. Siz va'da bergansiz rejissyorlarga, men klipga chiqadigan aktrisa bo'lmayman deb. Nima qilib qursinmi, nima qilib? Qarangda, zamon anaqa ekan. O'shuning uchun oldindan bir narsani gapirib bo'lmas ekan. Men tavba qildim, chunki oldindan ko'p narsa gapirganman. O'sha klipga chiqmayman. Undan keyin ham ko'p shu narsa bo'ldi. Men bunaqa qilmayman, to'yga chiqmayman, men bunaqa qilmayman degan narsalar ko'p bo'lgan demandi ham, lekin chegaralar ko'p bo'lgan, lekin taqdir, hayot deydi-yu, taqdir, hayot, mana shu zamon baribir o'sha narsani qilishga majbur qilar ekan. Yo'q, qarang, xo'p, mayli, o'sha paytda klipga anaqa qildingiz, chiqdingiz. Xo'p, uni chunki klip bomba bo'lgan. Klip bomba bo'lgan haqiqatda, zo'r chiqqan. Lekin bugungi kunda o'sha to'yda bo'lsa, mana sekin to'ylarga chiqib olsa ko'ryapman. Sizchi muhtoj aktrisalardan emassiz-da, turmush o'rtog'ingizdan ham bilsa bo'ladi-da. Yo'q, endi men o'ylayman, ayol kishi faqat turmush o'rtog'ini qo'liga qarab qolish kerak emas deb o'yladim-da endi. Chunki baribir ayol kishi bo'lib menga emas ekan uyda o'tirib, nima deydi? Endi ayolchiligini qilish kerak deyishadi. Shu bilan birga ayolchilikni qilish bilan birga o'zi ham pul topsa, menimcha. Yo, kinoda nima kam bo'yaptimi? Yo, endi kinoda nima yaxshi? Kino ko'p emas-ku, hozir ko'ryapsiz-ku. Kino ko'p emas. Kino endi serialchi. Seriallar bor, endi hozircha 2-3 ta proyektdaman, bittasi endi bilmadim hozir. Azgina olindi-da, keyin bitta aktyor qochib ketib qopti. Shunaqa ham bo'ladimi? Bo'pti, shunaqa. Azgina olinganida endi aktyor yo'q bo'lib qopti. Shunga bilmadim endi yo syomka bo'ladi, yo atmen bo'ladi. U mashhur aktyormi? Qochib ketsin. Shunaqa ham bo'ladimi? Tavba qildim. Endi men o'zim ham eshitib shokka tushib qoldim, o'sha narsani eshitib shokka tushib qoldim. Uxlatishi bitta turida, chunki u davom ettirib bo'lmaydi-da endi. Yo'q, uxlatib
Tishammas. Yo'q, qara, yarmida tushgandan keyin bu degan pul-ku. Tushganda endi ketib qoldi. Endi bilmadim, может, uni sharoiti qanaqadir. Shunga anaqa bo'lganmi, endi bilmadim, qanaqa o'tdi. Anaqa bo'lgan. Endi men eshitganim shu bo'ldi, shunaqa aktyorimiz ketib qoldi, главный героyimiz bo'ldi. Serial shu hozir ikkita proyektdaman. Кино yo'q, ko'rasiz, o'zingiz kino umuman olinmayapti, deyarli, bilmadim. Siz zo'r paytda shuna ko'tarilib olasizdan keyin o'sha. Kinolar zo'r edi o'sha paytda, premyeralar bo'lardi, odamlar. Bayram bo'lardi. Bayram bo'lardi, banketlar bo'lardi premyeralardan keyin. Yo'q, hozir unaqa emas. Kino bo'lardi. Kino bor edi, hozir kino yo'q. Odamlar shu kinoteatrlarga borib kino ko'rardi. Hozir yo'q, hatto kinoteatrlar bo'sh bo'lib yotib chekilik. Shunaqa. Pandemiyani bahona qilamiz, lekin konsertga tushishadi-da, mundoq qarasa kinoda xavfsalam pir qilishdi. Ne, shunaqa, shuning uchun ham. Nima sabab? Nima deb o'ylaysiz? Mana siz kino ichida yuribsiz-ku, necha yildan beri? 10 yildan oshdi. 10 yil bo'ldi. 2012 bo'lsa, yo 9 yil bo'pti. 10 yil bo'yapti ekan. Bilmayman endi nima. Endi men bir narsa deyishga haqqim ham yo'q bu kino haqida, chunki gapiradiganlar bor o'zi. Balkim bachkanalik ko'payib ketgandi, balki saviya pasayib ketgandi, bilmadim endi. Hamma ham kino o'varayotgandi, ko'pchilik shundan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bilmadim. Kinoga tasodifan kirib qolgansan? Bilasiz-ku, Durdona to'lagan. Yo'q, bilaman, Durdona to'lagan. Sen ketma, uni orasida o'zini kinosini olganda, u kinosi birinchi chiqib ketgan. Sen ketma, keyin chiqqan. Shunaqa bo'lgan. Unda nimaydi, Koreyadan kelgansiz. Ungacha Koreyada bo'lgansiz? Koreyada bo'lganman. Koreyada qiz keladi deyishgan. Koreyada, Koreyada bo'lganman. Onam rahmatli o'tib qolganlardan keyin shu opacham chaqib olib ketganlar, chunki yolg'iz qolganman bu yerda. Shunda keyin Koreyaga ketib, shu opacham ka kras anaqa tug'gan payt bo'lgan bolasini, qizini. O'shda bo'lib, bolasiga qarashib, o'qib, til o'rganib, shunaqa. Keyin kelganman. Opangiz toza karisga, shunday deyiladimi? Koreyada toza karis. Karisga turmushga chiqdi. Nega siz havas qilmadingiz? Endi manda kelib teatralga topshirish opami, mandan ham ko'ra ko'proq opami xohishi bo'lgan. Dildor opam o'zini xohishi bo'lgan. Borib teatralga topshiring, aktrisa bo'ling, kinolarga o'ynang, yo'q. Men qo'shiqchi bo'lish o'zi orzu qilardim. Ashulachi bo'laman deb yurardim. Keyin shu opami xohishi bo'yicha, birinchi bo'lib ko'proq opami xohishi bo'yicha shu kinoga chiqib qoldim, kelib qoldim. Teatralga topshirganman, o'zi kelib, Koreyadan kelib teatralga topshirganman. Afsuski kira olmaganman. Keyin shu как раз o'sha teatralga kira olganlar sizni ko'p rolingizni o'yna olishmaganlik. Yo'ldoshlaringiz, yo tanish kerak-da. Rahmat. Keyin shunaqa bo'pti, endi omad deymizmi, bitta lotereya chiqib qolgan deymizmi? Omadmi yoki Durdona To'laganova ayniqsa oxirgi paytida juda ham shov-shuvlarga sababchi bo'lganlardan bir konfetkalar yaxshi ko'radigan rejissyorlar tanildilar? Yo'q, mana shunaqa menga ham kim chiqargan, Durdona To'laganova chiqargan desam ha, konfetga qaragandek qarashadi-da. Lekin mana shuni o'qishganmi, o'sha krukda bo'lganmi o'sha payt? Yo'q, endi balkim kimgadir, kimnidir anaqa qilish uchun главный героyamiz konfet deb aytgan bo'lishlari mumkin, chunki 5000 bergan deshgan menga. 5000. 5000 pulim bo'lganda. 5000 dollar. Mana o'zim aytdimmi? Sitat to'rt aytdimmi? Menga o'shanda YouTube'dan aytgan. Yo Muzaffar akadan aytganmi? Yo rejissyordan, yo yana kim, o'sha komandadan eshitganmanki, Sitor 5000 berdi. De, o'shanchu, bu rolni berishdi deb aytishgan. Lekin 5000 berishingiz ham shart bo'lmagan bo'lgan, u men boshqa odamni ko'rmayman ham daj u rolda, masalan, hozir ayniqsa. Shohruxxonga mos aktrisa bizda juda yo'q desa ham bo'ladi. Asal bor. Asal boshqa rolga yaxshi tushdi-da, lekin kinoda baribir ham partner sifatida. Endi bilmadim, qayerdan kelibdi bu gap. Lekin mana shu gapni men eshitganman. Lekin bitta gap anaqa qilganman, boshqa konfet bo'lgan u yoqda. U konfet главный героyni o'ynayman deganda, yo'q, главный героyimiz bor, уже 5000 berdi deb degan gap bo'lgan. A, bo'lganda bu gapni eshitganman, mana to'g'ri eshitganman. To'g'ri eshitgansiz, chunki u yerda boshqa konfet bo'lgan. Boshqa konfet? U yerda konfetlar ko'p bo'lgan. Boshqa konfet главный героyni o'zini anaqa qilgan bo'lgan, shunaqa deb eshitganman-man. O'shanga keyin yo'q, главный героyamiz mamuncha pul deb stipendiya nima deydi, shunaqa chizib yuborilganmi, shunaqa bo'lgan bo'lish kerak, atak yo 5000
unaqa 5000 berib o'ynaydigan unaqa hol nima deydi? Unaqa sharoitim bo'lmagan u paytda. Bizga Koreyada ishlab keldi, pul ishlab keldi, endi ko'tarilyapti degan narsa informatsiya bo'lganda, Koreyadan ishlab kelgan pulimga mashina olgan bo'lardim. Agar 5000 bo'lganda o'sha paytda. Lekin shu yo'llarni orqasidan qanaqa mashinani haydadingiz? Qarasam mashina olganingizda rol bo'lmasdi. To'g'ri, lekin endi bu ham bitta anaqa tasodifmi, omadmi? Men Durdona opa, opacham bilan yaxshi bo'lganlar, Dildora Xoshimova bilan. Balkim shuncha opamni anaqasi, nima deydi, hurmatimi yoki opamni anaqasimi? Shu glavniy gerayinga mana anaqa kelganlar. Shu tiqqanlar deydi biz. O'zbekcha anaqa tilda, kochinskiy tilda. Shu shunaqa bo'lib, Mirmaqsuddagi oxuni o'sha rejissyor ko'rganlar o'zlari. Aktyorskiy ham qilib bergan bo'ldim ularga koreys tilida. Koreyska qastirani Yujinni rolini qilib berdim shekilli. Shunaqa bo'lib ketganmi? A, siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Eng omadli sizga omad topgan film? Menimcha o'sha paytdagi hamma filmlarim yaxshi bo'lardi. Chunki Ayriliq ham, Koreyalik kelin ham, Sen ketma, mana shu 3 film ketma-ket tez-tez chiqqan. O'sha uchalasini omadim kelganmi bilmayman birdaniga. O'shalasi ham yaxshi film bo'lgan. Lekin haqiqatda bir yil faqat Sitora Alimjonova bo'lib ketgan, bir suqdiy bo'lib ketgan-ku, xuddi shunaqa bir Sitora Alimjonova anaqasi kelgan. Davri kelgan. Yoshligida deydi. O'sha yoshligimda bir davrim kelgan, endi davrim u. Yo'q, o'rtada bo'lmaydi. Unaq o'rtada anaqa nuqta qo'yma. Yo'q, o'rtada demayman. Yo'q, nuqta ham qo'ymoqchi emasman. Xudo xohlasa endi bu yoqqa sekin-sekin, ana kam-kam. Yaxshi, yaxshi. Endi chunki oldingidagi yaxshi narsalar ko'p emas hozir. Juda ham kamayib ketdi. Hozir Durdon haqida ana qildik. Nima deb o'ylaysiz? O'sha bitta aktrisa chiqib, u bu deb gaplagapirdi rejissyor Durdona To'laganov haqida. Siz to'g'ri qildi deb o'ylaysizmi? Haqiqatda yuzaga olib chiqdi deb o'ylaysizmi yoki noto'g'ri qildi anu ko'tarilib olgandan keyin? Endi o'tda nima gap bo'lgan, nima so'z? Nima gap so'z bo'lgan taqdirda ham. Masalan, siz unaqa bayroq ko'tarib chiqmagansiz-ku kerak bo'lsa. Ha, unaqa ma'noda aytyapsizmi? Endi olib chiqqan odamni unaqa orqasidan unaqa ish qilish yaxshi emas-ku, buni hamma ham biladi-ku. Bilmadim men. Kim o'tda nima ish qilgan bilmayman-ku, lekin baribir nima bo'lgan taqdirda ham chiqib ano между собой hal qilsa bo'ladigan ishdek hamma narsa, например, chiqib intervyuda emas-ku. Shu chetga o'tib turib, o'zi xalqqa bildirmasdan o'sha narsani hal qilsa menimcha yaxshiroq deb o'ylayman, chunki bir shaxsiy ish-da, shaxsiy hayot, shaxsiy ish, to'g'ri ham anaqa. Nazarimda shuni orqasidan o'ziga PR ham ishlayapti-da ko'p aktrisalar. Kimidir bulg'alab turib. Bilmadim. Bir nima deyishganman endi, hayronman. Lekin intervyularni ko'rib chiqdim, haqiqatda hech qatda bir kimningadir tanqidiy fikr bilan bir o'zi kimdir g'ibat qilganingizni ko'rmaganman. Chunki men haqqim yo'q-da. Unaqa men u odamni u odam, например, ikkita odam urushdi deylik, o'zini haqiqatini aytadi, o'zini haqiqatini aytadi. U hammasi o'zini foydasiga qaraydi. Siz ikkala o'sha ikkala anaqa bilan ijodkor bilan anaqasiz? Yaxshi. Munosabat bor-a? Ha, yaxshiman, yomon emasman, hech qaysimiz bilan. Yo'q, masalan, men aktrisa qizni tanimayman ham-da. Hech ko'rmaganman ham. Ha, yo'q, men yomon emasman ular bilan. Просто aytmoqchiman, hammaning o'zini haqiqati bor baribir. O'shuning uchun men bu yomon, bu yaxshi deya olmayman. Balkim qattadir uni haqiqati bordir, battadir haq, bular haqdir, qattadir bular haqdir deb va bir qarsi ikki qo'ldan chiqadi-yu, shuning uchun tanqid qilishga haqim. Shuning uchun ham men hech kimni tanqid qila olmayman, chunki baribir uni ham o'zining haqiqati bor hammani. Men yomon bo'lsa ham, men nima bo'lsa ham shuning uchun ayta olmayman endi. Durdona opa, mana o'zim opamdek, o'sha opalarimdek bo'lib qolgan, ikkita opam bor, uchta opam deyman, Durdona opa opamlardek. Shuning uchun Lekin xos seriallarda ko'rmayapsan bir tona? Yo'q, men ko'rmayman bu seriallarni. Yo'q, nimaga Durdona opa seriallarda chiqdim-u, faqat Shukrona, Sevgi. Ikkitasi ham Durdona opa seriallari. A, demak, o'sha gap so'zlarga sabab bo'lgan seriallarda o'ynagan ekansiz. Ha, o'sha Sevgida o'ynaganman. U boshqa kanalda bo'lganda, men bir o'rtada ishlardim-da, chi o'zim o'ynagan paytim bo'lganda. O'sha shoshurlarga sabab bo'lib ketgan Sevgi seriali. O'shunda o'ynaganman Durdona opanikida, u ham, Shukrona ham. Endi hozir yana bitta serial olyaptilar, o'ynamaganim bu yerda men proyektlar olib qo'ydim уже. Ko'p edi. O'sha 3 ta tomoni 3 ta edi, bittasi endi hozir bilmadim. O'shanga ham anaqa bo'lib qoladi, qiynalib qolamiz vaqtimiz deb. Endi men hali ular boshlashini bilmadim de serial.
Ama ob koyudum uşa. Şu çoğu inamadım. Çünkü bilmadım yine ne madde buyum. Yine durdana bilen ne madde bupte. Şu ne kadar pleştim. Yo ne kamaz. Proste vaktim doğru kemede. Çünkü oynadım. Onu da daha yaxşı pul toledim. Durdana daha yaxşı. Endi ularga men o'zim ma'min chupul bering opa deya olmayman ham chunki bilas ular olib chiqqanlarni ular opamdek bo'lib qolgan shuning uchun ma'mincha bering mana ma'mi to'g'ri qarorda men olib chiqqan odamda men falon pul so'ramayman deysh bu to'g'ri narsada lekin anuni haqiqati bor ma'mini haqiqati bor u noto'g'rida odam unutish kerak emas deb baribir endi uni sabab emas aytaman yo unaqa kim sababchi bo'lgan unutish kerak emas prosta unutishdimi yomonlab ketishyapti hamda ishini bitgandan keyin Kinoda ham shu iflos ish bo'yotgan odam g'ashim keltiradi. Ha, yo, to'g'ri, uni unutish kerak emas. Prosta aytmoqchiman, uni ham gapira olmayman demoqchiman. Nimadir yomon ham deya olmayman uni demoqchiman bu gapim bilan. Atak, to'g'ri, olib chiqqan odamni men hech qachon unutmaganman. Har intervyularimda aytib kelaman, kim olib chiqqanman, qanaqa chiqqanman. O'shuning uchun Durdon opadan ma'min chupul bering deb ayta olmayman hech qachon. Bu lekin xafa qilmaydilar opa. Lekin oldingina hozirgi aktrisalarning gonorari tushib ketgan deyshadi. Kinoni o'sha bir anaqa bo'lganiga, hammasi singaniga, mundoq qilib ko'chantirib aytganda. Ancha, chunki kino yo'q. Tomoshabin yo'q. O'shuning uchun shekilli balki. Endi seriallar hozir yaxshi lekin. Serial ancha yaxshi. Unaqa har kuni efirdasiz-da serialda shunisi yaxshi. Serial xafa qilmaydi baribir. Yaxshi unaqa kam emas, normal. Yetadi endi boriga shukr qilish kerak. Bolalik bu mani opalarim. Mani oilam. Rahmatli onam bo'lgan paytlari oilada eng kenja farzand bo'lganim uchun juda ham erkatoy bo'lganman. Rosa sho'x bo'lganman. Ko'chadan kelmaydigan o'g'il bolaga o'xshagan darajadagi sho'x maymun deyishardi meni erkalatib. Shu mani bolaligim bo'lgan. Do'stlik bu ham oila. Do'stlik bu mani opalarim. Bu mani farzandim. Mani turmush o'rtog'im, bu mani do'stlarim. Mana shu do'stlik. Shu hammani ko'zining oldida ish qilib, qo'lida supurgushagan xamir qorgan ana shu bo'lsa meniki unaqa bo'lmagan balki aktrisa bo'lganimgadir meniki shu to'ydan keyin ham syomka bo'lgan tug'ilganimdan keyin ham syomka to'ydan keyin ham syomka hammada bo'ladigandek shu menda ham onam rahmatlini ko'p xafa qilib qo'yganman o'tish davri bo'ladi o'sha 14-15 yosh juda ham mani ajoyib yosh bo'ladi shuning uchun eslagim ham kelmaydi u balohat yoshini Endi bolangiz haqida gaplashamiz. 26 yoshda farzandli bo'lingiz-a? 26mi? 27. A, to'xtang, 28. 28-inchi birinchi farzandli bo'lingiz-a? O'sha haqida gaplashaylik, oson emas. Birinchi pevorotkaga, ayniqsa, buni onalar, ayollar bizga tushunishadi. 28 yoshda farzandli bo'lish oson emas. 28 men o'sha to'yimdan keyin men ko'rinishimiz yosh bo'lgan bilan organizm o'zinikini aytadi. To'g'ri. Men endi rosa anaqa harakat qildim, davolandim rosa. Keyin 4 yil bo'lmadimi yo 4 yil qoldir deylan farzandli bo'lishi. Men 4 yil avval to'yiz bo'lgan. Yo'q, bo'lmadi. Bo'lmadi. Keyin davolandim. Orada bir bo'lib chiqib qoldi. Shunaqa bo'ldi, keyin yana davolandim. Keyin qarasam, tashab qo'y, tashab qo'y deshti. Nima qilasan? Keyin tashab qo'ydim, xudo o'zi. Qoyibidan dedi. Mana senga deb anaqa kutmaganingizda bo'lar ekan-da o'zi hamma narsa. Shuning uchun bir narsani kutish kerak emas ekan. Bir qaysidir ishni ham kutaman, kutsangiz bo'lmaydi, o'xshamaydi, shunga o'xshagan narsa ekan-da. Rosa davolandim, davolandim. Qarasam bo'lmayapti, deb tashab qo'ydim, o'zidan o'zi o'q. Qarang, Xudo beraman, tirqchi. Xudo beraman desa yana paytida. Qanaqa o'tdi? To'g'ri jarayoni. To'g'ri, voy. To'g'rig'i so'ramaysanmi? Instagramda ko'ramiz, uchrayli sitora to'g'ri chiqdi. Asal bo'lib o'tiribdi. Lekin haqiqat unaqa emas. Endi u 4 kundan keyin chiqdimmi? 4 kunmi? 5 kundan keyin chiqdim radomdan. Voy, men o'zi oruvga yo'roqman. Qatimdir, nimadir bo'lib qilsa ham o'tirib olib mashinaga qilib o'tiradigan qizman-da, vashi yo'q oruvga. Anaqa eslagim ham kelmayapti. Juda qattiq mana u ko'zim ko'rmayapti-da o'sha mani. Ko'zim ko'rmaydi. Juda og'ir. Lekin og'ir narsaga lekin kesirva bo'ldim. Lekin darni ham ko'rib turib, darni ko'rib kesir. Boshqa ana kimlardir planovi. Planovi bo'lmapti-da sizda o'shani hayron. Planovi qiladi-yu kimdirlar. Men darni ham ko'rib qo'ydim.
кесирова қалдым кейін оша. Оша дәртіге чеді омагенізден бол кесирова қиыледі бір азы болады дезмей? Өте болы қиынелі отты деп шоқырдан өзі ма? Кейін ма о слишком арудан баланың тұғылышыға қалы ұзақ вақт барды, 6 сатым, 7 сат барды деді. Вай ма 6 сат, 7 сат ечеді ма? Хазырда сұрағы көзім ұжы қыралашып, ұжы адам көрмейім мән деймі, амнақы боп қалды. Ма ойладым 6-7 сат ечеді. Құрба қолыма. Мұнам кімдір нұмадыр болады өтті дедім де, өтші қазыр анақы бары қалиладып, кен өзім разы болардым кесірбайды. Енді бұл гәпім білін, яна, қамыла дұрлы қорқып қалмасын, өзі бұнақы гәпілін гәпір болмаса кенде, тұғып шыққан адамлы. Йо, мәні, гәпіріш кере, бұл өтіп кетшілігізді біліш кере. Беш-алты сап ұқыладым, тұрдым, қарным үшін ла байладым, тұрып... Кесірді байлаш мүмкін ма? Ға, ой, оша күні байладым ма. Шында ап чықып, өзі қамшырайлы өзілері байлап қойышты, қаттым қалып, тұрып секен, жүріп, бүйірордым. Оша күні байлам көріп. Ошқы тұғыни ма болады, тұққанлаки, кейінгесіні құда қойсымам ла Ма, вай, семіріп кеттім, юзларым шіп кетті, қақырас ұшы шүкіранады ойнаген пайтымыды, ұзымы көріп оманды, экранды, вай, немеге ойнадым, ма мұнақа пайтымды оманды, немеге шына қайсы, шіп кеткен оманды, жүді құлу боп кеткен ба, енді қанақайу. Адамлайым язып нәшешті де, вай, шіп кетіпті, ұ боп кетіпті, бұ боп кетіпті. Қатлігімі білгелі, нақы Вай, шіп кетіпті, құны болып кетіпті, машина қойасты, ұн арсалан оқып баттар анақы болып. Депрессия. Депрессия, мен ойнадым, мен бұл пайтым да дедім де. Башқа енді болды, енді дам олама, енді кәмеде 5 ел, кәмеде 5 ел дедім кейінгі. Йоқ, қазы қатты. Қазы қатта. Қазы қатта. Қазы қатта. Bitti anaqa qalasdi, bolez bosa boldi deyim. Nima, kim, qatta, kim nima deydi, nima deydi, boldi. Bitti bolez olas boldi. Ey, nima de bassan? Eş demesizan dey, gafada. Aynaqsa mana mashana, g'ibat, man anaqalar boru, gap so'z, mana shunaqa narsalar. Yonimda shunaqa baxt turibdi. Qolgan gap so'zlar o'zi menga nima deydi? Chipuha, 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 chipuha. Qo'chan turib etganda, shuncham. Бола барбар, бола. Бақыт бұл. Бұл бақытке көпірас сіз қуан дейіз ма, екі тұрмыш ортауғыз ма? Енді ойлайым, маңдан кәм қуанмадылы, лекен ма ойлайма, маң. Оналы бош қазір. Чүнкі маң енді барбар, онамдан вақылы айырылген маң, қыз бар. Айал кішіге, онадан бошқа, анықа, дос ұйыма дейді, ең яқын адам болмайды көп барбар. Енді опаларым бар, барбарам. Ұзағыда өлі қалған? Ға, ұзағыда қалғамыз, тарқамыз, өтті, бұбөтті, үшінің қияшеміз. Шүнчін, янымда, яна бітті қадырданым барлығыдан. Қондашым. Қондашым, айлам, ұша, анам орныны баса деген дәрежедегі адам барлығыдан. Ана қылдым де, қуандым. Енді ұжы, яна, ялғызмас маман, үшінің қа. Чүнкі 28 жаш кәч өз еткенізді, айал кіші, бұ депрессия, ялғыз болыш. Аңызды бізді өзбек қызды ойлы пар бар, болы пар барымызды көмей, актрисы болелік ме, үлдіз болелік, кем болелік? Яғызлик, яман нәрсе бұл. Адамы депрессияге сықып қояды, депрессияге тұқып қояды. Шүнчін, тұрмыш ортағыма құрсам болды, маң көп құрсам болдым. Енді ана, ананы еуғы деге, маң бітті деге нәрсе, азгені бұл сәйім толды де барым. Шы бала білін. Сауал еліңді қоймадым, шүкі білім ә? Үсті сауыл 99-тасы әрі кем, әрі нәмі, әрі қанақы, әрі балы баттыр болады. Шүнкі өзім анаққа кәнші күзәткенімші сауыл тәйләш қарекет қылым, болы парвариш қақыр епіш мақшын үсімі. Болы парвариш қақыр? Қанақы, олты ой кеші. Қанақ қот, мүліп қот, мүліп қот. Үші айлық, тұғылышы білін, мамнаға чақаланы көтерәсі көн, тұғылышы білін мамнаға көтерсек еғілерді. Тұғылышы білін мамнаға көтергеніміз. Ахамет берсіз, инстаграмдайым көп видеом, расымы қойген бұсам, машында анақы кемін де, мамнаға кеч қачан көтертірмеген, тұғылгенедан башыла. Ұтмады кәлдер? Ұтмады, тұғылгенедан башыла машынақ тұрғыз Чақала ұшамейді көу? Ұшамейді? Қан ма? Ма, ұлтың айкеч ұшамайын бойынын. Шық қылып кетур ағарды, кәбірім айнысы. Ұша, ма, қан ма қайран қаларды, қанақ қылып тұғылген чақала, еңге тұғылген чақала, машында кәлесіне ұшерді де. Ма, ұзылам,
Bayende çıkmıyor. Çıkmıyor. Kanaka bolluşun. Kurma yemanı. Bol yani kurma yemanı. Ne olsun? Ama kurtarma. Kellas mı şovat? Yo'q, u shovatdi deb, ammo oqib ketmayapti-da, boshimda turibdi deb olayam. Keyin tipir-tipir, mana chaqaloqlar o'zi obichni statistika bo'yicha necha soat uxlash kerak? 20 soat uxlab 4 soat uyg'on bo'lish kerak ekan, obshiy. Umumiy. Boshida aynan. Boshida. Amani chaqaloqim 4 soat uxlardi, 20 soat uyg'oq bo'lardi. O'shunchun uyqusizlikdan ko'p qiynaldim. Uyqusini topa olmasdi. Hozir ayniqsa hozir emlashni boshlagan timbolik hozir hamma narsa qizu umuman uxlashi. Uxlataman desam yig'lab tashlaydi. Uxlatma meni deydi. Shuncha enaga oldingiz? Enaga oldim. Emizmadingiz? Yo'q, emizmadim endi. O'zi kesirmada birinchi kelmaydi-ku. Sut o'shanda сразу kasha berilganda eradimda. U kasha oson so'riladi-ku, keyin уже anaqa qilsam qiynaldi ana. Chiqara olmay qiynaldi, yig'lardi, yig'lardi. Kasha bersam keyin uxladi. Osonlik kasha deb tez qorni to'yadi. Tez qorni uxlardi deb, abiyoda yig'lardi, yig'lardi. Shuning uchun nima qilaman? Bolani ham qiynab, keyin o'zim ham ertaga syomkaga chiqib ketsam battar qiynaladi dedim. Tinchgina hali esa yo'qligida chiqarib qo'ya qoldim. Keyin ko'p eshitganman ana ko'kridan chiqarayotganda zilonkalarni chizib olib, narsalar qilib olib chiqarishar ekan. Qiynaladi. Qiynalar ekan bolani yig'lar ekan. Lekin masalan emgan bola, ona suti bilan emizilgan bola kasal bo'lmaydi deb ko'p aytishadi-da. Bir xil. Mana men bilan paytda kim tug'di? Gaplashib qolsak kim bilan? Bu yil ko'pchilik tug'di-ku. O'zi. Bu yil ham bu yil ham o'sha pandemiyada ko'pchilik tug'ib tashladi-ku. Kim bilan gaplashsam, xuddi mendagi bola emizaman deyapti, lekin bir xil. Qanaqa problema bo'lsa, shu problema. Chaqaloq o'zi hamma chaqaloq bir xil ekan, shu qornidan bo'lar ekan, chunki ba'zi bir adaptatsiya bor-da, bu yoqdan havoga chiqyapti-da. O'ylang, anaqa-ku, biz qattandir qatkadir uchib borsak, qanaqa adaptatsiya bo'ladi bizda, bosh aylanib qanaqa. Endi u chaqaloq qorinda shuncha yil bo'lgan, yo joyda paydo bo'lgan o'zi. 9 oy qorinda bo'lgan, etapati bu dunyoga kelib qotdi-da. Ana organizma mandrajda chumaydi shekilli. Shuning uchun hamma chaqaloqda bir xil ekan problema. Emizsa emizmasa. Endi bu bilan emizmaydi demoqchi emasman, yana onalar ko'rib, "Ha, nima deb tashlashadi?" Yo'q, emizish kerak baribir. Imkon bo'lsa, sharoit bo'lsa emizish kerak. Uyda o'tirsa emizish kerak. Men ham uyda o'tirganda ham emizardim. Prosta endi men ham aytaman, uyda o'tirish sharoiti bor deysiz-da, Sitora. Endi balkim o'zim xohlamasman. O'shada. Chunki ko'rmadingiz, aktrisalikda. Men 27 yoshda ona bo'ldim. Beshta bolam tashlab ketdi. Yo'q, men kasal ko'pdi. Yo'q, voy, yulduzlik kasal unaqa bo'lmaydi. Yulduzlik kasal emasmi ko'rsataman desam. Anaqa, energiyam ko'pdi, uyda o'tira olmayman. Qatti men ko'p uyda o'tirib qolsam, siqilib qolaman, o'zimni yeb qo'yishni boshlayman. O'shuning uchun unaqa men chiqib turishim kerak, energiyamni sarflab turishim kerak. Shuning uchun keyin ba'zi shu narsani tanlaganman, o'zi ozgina ana qilib umr oxirigacha uyda o'tirib qola olmayman-ku, boshqa kasb men hozir endi qo'limdan ham kelmaydi-da. Hatto men jahon tillarini bitirganman o'zi. Jahon tillarini bitirganman, endi pedagog bo'lib ishlamayman. Chunki qo'limdan kelmaydi pedagoglik, chunki ikkita gapimni o'zi to'g'irlab gapira olmayman. Adabiy tilda, chiroyli tilda gapira olmayman-da. Shuning uchun nima demoqchi edim? O'zim haqida savol bo'ldi. Aktrisa deb kechmayman. Hozircha endi hali yoshman, hali qaramadim. Qaragandan keyin shundoq ham o'z ketishimga to'g'ri keladi. Xohlasam ham naborot aksincha. Endi onalarni o'ylash kerak. Endi u paytda balkim sharoit boshqacha bo'lsa, faqat hozir возможностим bor, naqam bor, qobiliyat nima deydi? Способности. Qobiliyat? Yo'q, imkoniyat. Imkoniyatim bor. Shuning uchun anaqa o'yna valida olman deydi. Turmush o'rtog'ingizcha, u masalanatga aloqasi yo'q, biznesmen odam, to'g'rimi? Adashmasam. Qarshiligim? Yo'q, umuman. Bilib turib olganlar. Yo'q, endi ko'plar bilib tura oladi-da, keyin fikri o'zgaradi. Bo'ldi, Sitoraxon, uyda o'tiring siz mana. Yo'q, bir orada bo'ldi shunaqasi ham. Naqa gap. Keyin ko'rdi, baribir siqilib qolma. Uyda o'tirsam siqilib qolaman.
Hech achindingizmi turmush o'rtog'ingizga kelganingizga? Bo'ladi-ku, hammada bo'ladi. Yo'q, siz men ishonmayman. Yo'q, menda ko'p bo'ladi. O'shada, bu normal-da, buni to'g'ri shkere. Ha, yo'q, ko'p bo'ladi. Unaqa paytgan bir xil payt. De, nima qilaman deyman? Yo'q. Endi qanaqa payt o'sha, masalan, sizga qanaqa og'irlik bo'lgan paytda siz achinasiz? Urushib qolganda ko'p urushamiz. Men bu rashk men bu narsa. Keyin boshda yo'q edi bu narsa deb qolasiz-da baribir. O'sha aytaman orada bir anaqa qildim, pauza qildim, chiqmay qo'ydim hech narsaga u yo bu yo. O'sha paytlar ro'z afsuslandim, yurolmayman masa qilib. Bo'ladi dedim. Yoshida mazza qilib o'ynab yurdim degan narsalar bo'ladi. Bo'ladi dedim. G'am tashvi yo'q edi. Demalol yurardim degan narsalar bo'lgan. Yo, endi hozir boladan keyin yaxshi ya, unda dedim. O, yurgan bo'lardim, qilib o'ynab. O'zim o'ynatib, hozir bir bolangizni ko'rasiz. Nima bo'lsa yaxshilik ekan. Aktrisalar havas kelgan. Baribir farzandli bo'lganingizda baribir. Yaxshilik ekan baribir. Nima bo'lsa yaxshilik ekan. Hozir mana o'ylayman, shuncha qiyinchilik, shuncha gap so'z men bu hammasi o'tib ketdi-da menda. Bo'ldi, bolam bor yonimda, eng anaqa. Ko'raman bo'ldi. Shuncha переживать qilgan, boshimdan o'tgan narsalar birpasda esimdan chiqib ketdi bo'ldi. Уже nima desa, kim nima desa dursin, zato mani bolam bor yonimda, baxtim bor, bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Sizlar oilada ikkita deylik, hop, uchta opasizlar, uchta opasingizlar. U opangiz erlari bor? Bor. Bor, bo'lmadi. U opam chista, ano, nima deydi? O'zbekcha oila ular. O'sha uch xil kiyov bor xonadonida. Karis, g'ib toshkentli o'zbek va vodiylikmi deydi? Vodiylik pochcha. Kimga oson, kimga qiyin, qanaqa payt oson, qanaqa payt qiyin solishtirish degan narsa bo'ladi baribir. Bilmadim endi. Eng mazasi dilar bo'lmaydi. O'sha eng sara dilar ham. Endi baribir Dildora, sevib turmush qurgan, menga shunday dedi. Sevib, voy, opam kamsona sevish mumkin. Voy, shuncha o'z bilinglik. Opa, qanaqa chiroyli qiz edi. Yo'q, opam anaqani sevgan o'zi. Mayli, kulgili bo'lsa ham aytaman. Samoviy ishqdagi sunjoppa dedi, nima? O'zbekcha. O'zbek kinomi? Yo'q, o'zbek kanalda ham qo'ygan. O'zi o'zbek kanalda birinchi ko'rganmiz uni. Men kichkina qiz edim, o'sha necha yil opam o'qirdi unda. Endi bitiradigan payti deb bilmayman. O'sha serial chiqqan Samoviy ishq degan, qish san'atasidan keyin chiqqan. Ko'r bo'lib qoladi. O'sha, короче, o'shandagi bolani shunaqa sevgan opam, "Men mana shu bolani ko'rish uchun Koreyaga boraman, mana shu bolani ko'rish uchun Koreyaga boraman" deyardi de, har doim. Keyin shu u o'sha opam eri koreyslar bilan o'sha delegatsiya nima, delegatsiya emas, shu koreyslar kelishgan, unaqaga kelishgan. O'zbekistonga kelishga aylanib, nimadir qilib. O'shanda bitta to'yda ko'rishgan. A, yo'q, koreysni to'yiga kelgan koreys. Koreys o'zbekni olayotgan bo'lgan, shu yerda to'y qilgan. Opam u kelin tomonidan o'rtoq bo'lgan. A, u koreys o'rtog'i bo'lgan. O'sha yerda ko'rishgan, o'sha to'yda. Koreys bilan o'zbekni to'yida ko'rish tanishgan. De, hozir biz xuddi turk yigitlarni yaxshi ko'rganmiz, yaxshi ko'ramiz, masalan, kelinlar shunaqa bo'lgan ekan, shunaqa bo'lgan. Voy, ma, voy, anaqa birikta so'zlarni o'sha karislarni so'zlar. Opa, ma, emasmi yana? O, uppa, uppa, qilib unaqa kendiki, ana karisam. Endi ularni anaqasini taqamasa. Voy, zo'r qiz ekan, zo'r qiz ekan deganda ket. Tegma, erga tegmasmi ke, yo, yo degancha. Hu, hu, man, opa, man, nagli, man sunjoppa, sunjoppa edi uni ismi. O'sha Koreya degan. Man sunjoppani sevaman, man sunjoppani sevaman deb hazil-hazil qilib keyin endi shu yaxshi ko'rib anaqa qilgan, endi yaxshi ko'rmagan odamga qanaqa qilib majbur. Men o'shanga aytaman. Qanchalik pulni yaxshi ko'rish kerak deymi? Boshqa millatga tegish uchun masalan. Endi hozir men yetib boryapti aytganingizdek, o'sha koreys filmiga bo'lgan muhabbatni bu fanatizmroqga yaqinroq narsa-da. Necha yil bo'ldi opam mana tasoman hozir anaqa o'zbekcha ismi Imona, koreyscha ismi Tasoma. Imona kimmisizmi? Jiyaningiz. Ha, bilaman. O'sha Tasoma necha kirdi hozir? 11 ga kirdimi? 10 ga? 11 yillik. Endi yaxshi ko'rmagan odam bilan buncha yashab bo'lmaydi. Yashab bo'lmaydi-da. Boradi bo'ldi. Gazdasiz kelib oladi. O'shadi. 11 yildan beri yashaydi. O'shanga aytaman, siz onangiz, katta opangiz hayotini ko'rib, aksiyasiz. Tinchgina shu karisga tepib qoling. Yo'q, narsa bo'lmagan. Hayoti ham u yaxshi. Katta opam hayoti. O'shani aytmanki, yaxshi bo'lgani uchun siz havas qilib, o'zbekdan ko'ra karisga tepishim tinchroq. Yo'q, qizg'anishlardan, gap so'zlardan uzoqroq bo'lmagan. Yo'q, unaqa bo'lmagan. Pochcham rosa yaxshi.
Kattapacham, men naborot shunaqa er bo'lsa shunaqa er bo'lsin. O'shani aytmoqmi? Nimaga siz xavas qilmagansiz? Ne tegmagansiz? Koreyski, koreyski. Savolni tushunmasin qarang. Endi men Koreyada yashamayman-da, chunki men chet elda yashamayman. Men aylanishga boraman-ku, 5 kundan keyin o'sha O'zbekistonni sog'inaman. Ki endi o'shda yashaganman shuncha rosa anaqaga men opam bor, baribir kattapacham bor, yanlar shunaqa oila bar bor, deb keldi qilganmiz, baribir O'zbekistonni qumsuraman, deyma. Opam endi o'rgangan. Opam naborot o'z bu yoqqa kelsa, uyoni qumsab qoladi, tezroq ketgisi kelib qoladi. Amanda naborot, любой joyga borsam O'zbekiston qumsab qolaman. Lekin borgim keladi qatkadir. Chet elga deb boraman-da, 5 kundan keyin ketgim kelyapti, deyma. Shunaqa o'shuning uchun xalas qilmaganman chet elda yashashni. Endi oldindan bir narsa deb bo'lmaydi, chunki ko'p narsani oldindan etsam, boshqacha bo'lib hayot shuni anaqa qilib qo'yibdi. Majburlab qo'yadi-da, shuncha hozir chet elda yashashni orzu qilmayman. Balki menga ham to'g'ri kelib qolmas, ertaga chet elga ketib qolish. Endi chet elda yashash ham yomon emas, o'rgangan odamga. Lekin men bilmadim, o'rgana olmadim. Bir savol qaytamiz. 3ta kuyovning farqi. Ha, o'zi savol o'sha edi. O'sha edi. O'tlab ketdi. 3ta kuyovning farqi ikkita bir xil. Men katta opacham bilan ani erim bir xil. Katta opacham eri bilan. Pachti, chunki yaxshi chiqishadi. Yaxshi o'sha o'zbek yoni, o'sha jaydari. Shu islomiy dini o'sha eskicha tomondan anaqa qiladigan, lekin men turmush o'rtog'im ko'p ham men aralashavermaydi, men unaqa kiy deb ko'p anaqa qilmaydi. Shunisi yaxshi, lekin u tomonlama. Endi bitta u koreyslarning madaniyati boshqa-da. O'shuncha u kuyov boshqacha baribir. U umuman bizani o'zbek degan anaqa kamroq ularda baribir, nima deydi? Lekin juda ham ayollarni yaxshi ko'rishadi. Ha, ular hurmat qilishadi ayollarni. Ularda bizda masalan ayol baribir bitta pog'ona pastda turish kerak-ku, o'zbekchilikda shunaqa-ku, a ularda to'g'ri, teng. Naborot hurmat, bir-birini bir xil hurmat qilish kerak. Ayol kishi pastmas. Pochchamu borsak, turib o'zi ovqatlar qilib beradi bizaga-da, koreys pochcham. Ovqatlar qilib pishirib beradi. Agar siz prisos qilmayman yurgan bo'ladi-da, farqi yo'q-da. Pochcha emasman. Ularga farqi yo'q, ketaveradi. Ayol kishi qilish kerak shu narsani, degan narsa yo'q. Ay, joyi kelsa qilib ketaveradi hamma narsani. O'sha tomonlama yaxshi. Bizada erkaklar endi baribir ozgina nima deydi, anaqasi bor. Ustun turish kerak, o'zi islomda shunaqa-ku, ustun turish kerak degan narsa bor. Endi shu narsani eshitib katta bo'lib kelgandik bizani o'zbeklar. A u koreys endi islom dinini qabul qilgan, o'sha opam olgandan keyin. Shuning uchun hali islom dinini qabul qilgan, islom. Yahyo o'zbekcha ismi, islomiy ismi. U anaqa baribir islomni qabul qilgani bilan o'sha narsani ko'rib katta bo'lmagandek, o'shuning uchun shunaqa gaplar. Birinchi daromadim bu mana kollej paytimda bo'lgan. Eslayman, o'sha biz raqs to'qigan bo'lganimiz uchun qatkadur shu anaqaga borganmiz. To'yga borganmiz. To'ygan yil tadbirga borganmiz raqsga tushgani. O'shanda birinchi daromadim bo'lgan, o'shanda 100 so'm, 200 so'm oladim shekilli. Eng og'ir kunim bu menimcha shu onamni yo'qotgan kunim. Undan boshqa og'ir kun bo'lishi ham mumkin emas menimcha. Bu eng og'ir kunim o'sha, undan keyin bo'ldi. Xudoga shukr, hozircha yo'q. Voy, xatolarim juda ham ko'p. Xatolarimni eslab o'zim yeb qo'yaman, shuning uchun ko'pincha eslamaslikka harakat qilaman. Xato juda ko'p qilganman. Endi nima, hamma banda xato qiladi, adashadi. Yolg'izlik, bu men bilan yolg'izlik, bu aynan chiqishgan narsa. Chunki juda ko'p yolg'iz qolganman, juda ko'p yolg'iz bo'lganman. Hozir Xudoga shukr qilaman yolg'iz emasligimga. Eng yomon narsa bu menimcha yolg'izlik. Avvalgi qaysidir intervyularingizda juda ham erkaklarni qaysidir bir xislatlarini hurmat qilaman deb juda ham ko'p ta'kidlagan ekansiz-da. Eringizda shu xislatlar bormi? Umuman o'zingiz orzu qilgan idealingizni erkakmi? Ko'rinishdan tashqari. Ko'rinishini endi sezilib turibdi idealingiz. Endi kamchiliklari bor. Jay ideal emas. Bu xarakter bor o'ziga yarasha. Bir xil gap aytdim. Endi bo'ladi-yu.
Bu norma. Ana mijg'oli deydi, mana mana deydi. Bir qilma tutib qoladi. A, tak. Endi 100% ideal emas baribir. Endi Xudoga shukr nima deydi? Yomonlamam, unaqa gapirmam bo'lmaydi o'zi. Endi ochiqchasiga aytadigan bo'lsam, nima qilaman yashirib? 100% ideal emas xarakter. O'zimda ideal emasmi? Ha, mana o'zim ham ideal emasman. 100% ideal emasman chunki mana. Kim ko'proq bir-birini to'g'rilashga harakat qiladi? Siz ularmi, ular sizmi? Endi bizda menimcha men bo'lsam kerak. Balam shu ano. Mana qilmayman, mana qap. Mana kiymayman, mana kiyin. Mana shunaqa ko'p ana qilaman. Bitga bormaydi, bitga bormaydi. Ha. Bor shu mayli. Kiyin ishlariga ko'p zamichaga qilaman. Mana Mana qiyin skromni kiyin, mana qiyin, mana qiyin deb turaman, kiyimlariga ko'p aralashaman. O'zim mana qiyin. Ey, men o'zim xohlaganim kiyim kelyapti, mana qiyin. Ana, eram bozorda shu qilaydilar. Siz bir yerda nima ish qiladiku? Rostdan ham nima ish qiladilar? Biznes, tadbirkor. Tadbirkor. Bozorga aloqasi yo'q. O'zim ham bilmayman nima ish qiladi. Shu amala boqotli bizani-da. Yo, endi qanaqadir joylar, mushtaqa. Arendaga berilgan joylar, mushtaqa, nima turlar, bilmayman men endi. Точно bilmayman nima ish qilishlarini. Shu biznesda. Sizni ijodingizga umuman qarshimaslar? Hech qarmasa, вообще. Qo'shiqchingizga ham. Umuman. Opa haqida qo'shiqchingizga nima sabab bo'ldi? Opa haqida qo'shiq aytishimga onam yo'qligi sabab bo'ldi. Endi onam bo'lganlarda ona haqida aytardim. Shuning uchun opa haqida aytdim. Yo'q, ona haqida qo'shiqlar ham ko'p. Opa o'zi yarashadi ham sizga. U opa haqiqiy opa-da. Endi opa bilan baba ona o'rnida. Haqiqiy opa bo'ldi-da. Unaqa opalar yo'q desa ham bo'ladi, juda ham kam. Shunaqa hamma shunga qarasizlar, rostdan rodnoymisizlar deb qolishadi. Bizda o'xshaysizlar ham. O'xshaymiz mana familiyamiz ham. Nimaga familiyalik xil savol? Familiyamiz mana odamlar Hoshimov Ismoiljon Alimjanovichda. Ma odamlarning o'chitvasi mana familiya. Bizda ham shunaqa bo'lgan. Odamlarning familiyasi opamning familiyasi, boshqa. Shunaqa bo'lgan mana bo'ladi. Bobomi dodingizni familiyalari sizga ismlari sizga qanaqa familiya berishgan. Endi ani yo'q bo'lib ketmasin deyilgan, shuning uchun menga u berilgan. Oilaviy hamma Hoshimovlar bizda. Bitta mana shunaqa Alimjonov bo'lib qolganmi? Men bir xayolman o'tdim. Bola bu 2-yil buni eshitardim-ku, shuning uchun yo'lda bo'lganman deb xayolimdan ham o'tdi. Savolim menga. Sizlar Hoshimov g'alati ham eshitiryapti. To'g'ri. Shunaqa, shuncha familiyamiz xil, shuncha hamma aytadi, sizlar rodnoymisizlar. Keyin biz qatkadir borsak, mana opa singillarni ko'raman-da, ko'p. Pul ber. Oy, mana shunaqa endi bor-da, ko'p ko'raman. Urushgan, bir-birini narsasini talashgan, kiyimini kiyib ketsa, "Ne, mani kiyimimni kiyding?" mana shunaqalar bor-da. Oqibat sizlar ko'p-da, bu siz aytayotgan narsa bu mentki narsa, lekin umuman bir-birini xabar olmaydigan, bitta mahallada turib-turib bir-birini xabar olmaydigan opa singillar ko'p-da. Sizlar umuman boshqa davlatlarda turasizlar, lekin Turganimizda ham shunaqa mana opam kelib 3 oy turdi orada. Karantinda qolib ketib qoldi bu yerda-da, keta olmasdan. Bizda voy siz bermang, men beraman deb biron joyga to'lov qilish kerak. Yo'q, siz bermang, men beraman. Voy mamuli zo'r ketsam, yo'q, og'ring, yo'q, kiyinglar. Sizlar ishlaysizmi? Sizlaymiz. Mani sizlashadi. Ikki topam bir-birini sansiraydi. Mani eng kenjasi bo'lganimga ham hamma sizlaydi oilada mani. Odamlar ham sizlaydilar. Hamma sizlaydi. Adizlar hayotlar, hali ham hayotlar. Adamlar shu hozir yaxshi o'zlarini uylanganlar, keyin uylanganlar. Nechta bola bor o'tdi? Yo'q, bola yo'q. Bola yo'q. Faqat 3 ta farzandlar bor ekan yotingiz ham unda? Yo'q, 4 ta. Bitta akamiz ham bor, mana akam bor, opamlarning ukasi, mana akam bor. A, akasi bormi sizda? Akam bor, endi kamdan kam. Umuman gapirmaysiz. Endi men o'zim endi eshitdim akasi borligini. Akam o'zi borliklari ham bilinmaydi-da. Akam unaqa. Foydasi ham zarari ham demaydi. Ha, foydasi ham zarari ham demaydi. O'zi bilan o'zi mana shunaqa. Anaqa. Bir-bir gaplashib qolamiz. Endi kam anaqa qilamiz. Chunki hammaning babi o'zini o'n oilasi bor, oilasini anaqasi bilan tashvish bilan biz. Lekin opa singillar biz mana babir sirdosh bo'ladi-yu. O'shuning uchun biz ko'proq anaqamiz. Akam endi o'g'il bola bo'lgani uchun biz bilan sirdosh bo'la olmaydi-yu. Shuning uchun ko'proq ajelni. Yo, o'g'il bola babiramchi, ana xotin tarafga ana. Ha, shunaqa. Oz ketar. Bo'lar ekan shunaqa narsa. Shuning uchun qizini oilasi bilan bo'lib ketar ekan. Opa singillar baribir. Shuning uchun opamlar yaxshi, bunaqa opalar. Bilmadim endi. Qo'shiq aytganingizda qanaqa qabul qildi u? Yo, yaxshi, xursand bo'lishdi. Endi
Endi hammani opasi balkim o'ziga yaxshidir, lekin meni opamlar, mendagi opamlar hech qayerda yo'q. Yo'q, haqiqatda yo'q. Qancha maqtasiz ekan. Men ta'ola masalan opa singillarga o'sha boshidan 10 yildan beri tanisam, 10 yildan beri kuzatsam juda ham chiroyli. Xudo ham o'sha bekor onamni olib qo'yganiga yarasha mana shunaqa opalarni berib qo'ygandek. Shunaqa mehr solib qo'ygan qalbiga. Sirlarim opalarimga ishonaman. Shu kitobim hamma sirlarimni bilishadi. Eng nozik sirlarimgacha. Menimcha hamma tirik ekanmiz, xiyonatni ko'rib kelaveramiz. Xo'x, do'st tomonidan bo'lsa, xo'x, yor tomonidan bo'lsa, hamma tomonidan. Menimcha xiyonat hammada uchrab turadi. Ko'radi odam, ko'rmagan odam bo'lmasa kerak xiyonatni. Hatto do'st tomonidan ko'rgan bo'lish kerak. Men endi to'g'risini aytsam, xiyonat qiladigan odamlarni, men o'ylayman, o'zini o'sha tanlagan narsasini o'zini anaqasini hurmat. Birinchidan o'zini hurmatsizlik qilish bu bo'ladi. Chunki tanlagan odamiga xiyonat qilish, tanlagan o'sha do'stiga xiyonat qilish bu o'zini qaroriga hurmatsizlik qilgan odam bo'ladi. Men o'zimni qarorimni hurmat qilaman. Bo'lmasa bunaqa qaror qilmasdim. Agar xiyonat qiladigan bo'ladiganimda unaqa tanlov qilmasdim. Yo do'stmi, yormi unaqa tanlov qilmasdim. Endi kim tomonidan kamsitilayotganiga qarab bo'ladi bu agar arziydigan odam kamsitayotgan bo'lsa, teyishi mumkin u, kamsitishi mumkin odam. Agar o'zi qanaqadir o'zi kamsigan odam bo'lib turib kamsitayotgan bo'lsa, bu kamsitilishga kirmaydi. Bu ham bunaqasi ham. O'sha bitta ijod qo'shmoqqa kamsitgandi, haligacha o'sha yuragimda qolib ketgan. Haligacha yuzma-yuz kelgim kelmaydi u odam bilan. Shuning uchun bu eng yomon odat, bu kamsitish. Shunaqa odatingiz bo'lsa, yo'qotishingizni maslahat bergan bo'lardim. Erkak bu meni nazarimda tog', mustahkam tog', erkak meni nazarimda. Shu erkakni faqat men tog'ga qiyoslayman. Shu qanaqa mustahkam bo'ladi, orqangda turadi, yiqilayotganda ushab qoladigan, mana shu sen yiqilishingga yo'l bizni yiqilishiga yo'l qo'ymaydigan bir mustahkam shu tog' bu erkak men uchun. Sizni xafa qilish oson. Sizchi o'z odamlar xafa qilishingiz qay darajada oson yoki qiyin? Men juda qo'rqaman odamlar xafa qilishga. Ko'nglim bo'sh. Mana shu ko'nglim bo'shligi yaxshi ochildi shu tema. Oxirgi paytlar hozir ham mana yaqin kunlarda ham bo'ldi shu narsa. Ko'nglim bo'shligi o'zimga zarar bo'lib qoladigan darajada. Shu darajada ko'nglim bo'sh. Yo'q deya olmayman ko'p narsaga. Ha, xo'p, xudo xolasa deyman-u, keyin yo'q demadiku degan bo'ladi deb bir xil keladi. Ha, demak keyin ana boshqa narsalar umuman o'zimga naqasi yo'q narsalar ham o'zimga zararga ishlab qoladi. Ko'nglim bo'shligidan yo'q deya olmasdan qilib beraman nimani deb boshqa narsa. O'zimga zararga ishlaydi. Odam bu ishni ham bilish kerak. Odam vaqtida bilish kerak. Men shu narsani bilmasdim deb, bilmayman deb haligacha chunki yo'qsam xafa bo'lib qoladi. Keyin shuni xafa qilmay deyman deb. Juda qo'rqaman odamni xafa qilishga. Shuning uchun ko'nglim slishkim bo'shmi? Opamlar ko'pincha shunga urushardi. Katta opam ayniqsa, vashe ko'ningiz bo'sh. Qo'pol qilib aytganda, loqsiz deb ham qo'yadi-da, yana. Loqsiz sitor deb qo'yadi. Vashe ko'ningiz bo'sh, yo bo'yo deb ana qiladi-da. O'rtog'lardan juda ko'p pand yegansiz. Endi bo'lganmi? Ko'plarni do'st deb bilib juda ko'p pand yegansiz. Bunaqasi ham bo'lgan. Keyin ularni sababi ham bo'lib chiqdi. Mana qaydi deb bir keyin yana yaxshi bo'lib shunaqa bo'ldi o'sha paytda shunaqa deb aytaman-u kim hammani o'zini haqiqati bor ekan baribir. Demak kechirishingiz ham kechirishim oson. Men juda kechirishim qiyin. Oson kechiraman. Xafa bo'laman, hatto xafa bo'laman. Keyin oradan vaqt o'tadi-yu, o'sha so'yiman ana narsalar esimdan chiqib ketadi. Kechirib yuboraman. Esimdan ham chiqib ketadi keyin u narsalar. Umuman o'sha paytdagi narsa esimdan chiqib ketib qoladi. Keyin o'shanga o'xshash narsa bo'lib qolsa, ha, o'shanda ham shunaqa qiluvdi-ku, deyman-da, yana ikkinchi marta yana naqa qilyapman deb, shunaqa bo'lib qolaman-da. Ishonib qolaman, ko'p. Endi bu narsa ham zarar ekan-da, odam chirischurunaqa yo'q deyishi bilish kerak ekan, ko'ngillazgina naqa qilish kerak ekan, o'zini kini o'tkiza olish kerak ekan odam. Faqat u odamni xafa qilmasin, qilmayin, qilish kerak emas ekan. Endi sekin-sekin hayotni ko'rsangiz, u 52 kirib qo'ygandek gapirib o'tirishimni qarang. Hayot ko'rsatar ekan-da bu narsani borgan sari hamma narsani sekin bilib boraverar ekan. O'qituvchi chiqib qo'yar ekan. O'zini maktabga o'qitdi, birinchi o'quvchi qiladi, keyin o'qituvchi qilib qo'yadi. Shu. Yaqinda bitta aktrisa bilan
Шунақа вазият болып, шуни гапырып берді де, маңы тасырлантырды. Ма енді чі, ана өзбек актерлары, юге шоу бизнес вакилары бұншалы майда кәжі деп ойламагандым де. Просто у инсан хайотын айтып тұрып, сізге дәнсі шу савалы сорамақчыман де. У актрисан өзін достан деп юрген, қатырдан бір досты болганды, ол бола досты. Шу, кем бір бұ қызге ашық инсан чыққанды, білесамы, палаунчик білан ұп. Пустанчи билан бу у бу деб ин шунака маннака ўғил бола ўртоқ ман у актёр шу иш қилчики ман эшитиб жиниб қолдим ман жуда қатти ҳурмат қиларам шундан кейин умуман ҳурмати манака бўлди шу ёрда ким ҳақида гап кетаётганини билгандек бўлдим короче унга битта бир одам ошиқ бўлган каттароқ такой крутороқ пешалардан биттаси деки у анда маннака бўлган ман маннака деб шу 10 сонгача гапирб ташлаганда чумасми ўзин яначи у ўпиш кўшар экан ҳаттоки де шунака қадрдон курсдошлар ўртоқ экан Шунақа бо жуда қатты хафа болған екен де, қыз. Ошанға тома, сіз вазиятыңыз шунақа болғанмы? Ана мына юрады сітор, ма мына осан гапырып орыш, сіз өзіңіз яныңызда жүргенлер. Сізді бір нәрсеге дығалаш. Енді арқа вороттан етіп келмегенмі деймін, халық үшін шунақа гап. Білмеймін. Лекин көп гапыршат сіз арқаңызда. Жоқ, жуда көп гапыршат. Енді мен хайран қалдым. Просто шунчаки мен Инстаграмда эълон бердим. Эълон бермадим. Ситора Алимжон чақиринглар деганда тез кунда деб ёзганман. Ўша тез кундан ўзига қанча ижодкорлар менга чиқиш таҳво қилди. Кимлигини айтмайман. Отворсангиз ҳам, чунки омонат бу. Нима дешти? Ижодкорлар. Энди-энди. Ўшанга айтаман, бу қиз дейман, ҳеч кимга бир вроде зарари тегмайди. Бирони бир чайнаганни кўрмаганман. Намунча бу қизга бунчалик хусумати бор экан одамларни. Махчи мен гаплашмайман анака. Хайронман, нима? Нима эрке бир шоу бизнес вакиллар томонидан сизда зарба бўлмаган? Йо, шоу бизнес вакилидан шоу бизнес дегани билан гаплашмаганман ҳеч ким билан. Унака нарса бўлмаган. Ўртачилик деган нарса йўқми сизда? Эркелар биланми? Энди ўртачилик бор. Билман, эркакча гапирдими мен? Ва бо кетти энди бу қатти қайси. Йўқ, ким ака, мен чунки эркаклар билан у даражада яқинмасман-да. Шоу бизнеснинг эркаклар билан. Ўшанга ҳайрон қоламан, ким ака. Чунки актрисаларни ёмонотликка чиқариш осон-да. И ўзиникида чиқазаётгани, ё нарсага чиқатишаётганига ҳайрон қоламан. Ҳа, мен юрганман деяптими? Хм. Ким билан юрган эканман мен? Ўшта нуқта. Титор Алимжонова ким билан юрганини ҳозир оламиз. Йўқ, билмайман. Банозга. Yo, shou biznesda men hech qaysi erkaklar bilan endi o'rtoq bo'lganman. Nu unaqa отношенияga o'xshagan narsa bo'lmagan hech kim bilanmi? Yaqin bo'lganman. Demak, ulushlar deb o'ylashga. Siz salom alaykum yurgan bo'lsangiz, kechirasiz. Siz deb o'tirdim. So, ko'rish yurgan bo'lsangiz, ular ma'lum sitora munosabat qilyapman, men sevadi deb o'ylagan. Balki. Bilmadim, Shohrux hamdan ketmayapsizmi? U kim? Shohrux aktyor. Yosh aktyorlarni uncha tanimayman. Шоҳрух билан энди гап-сўз қилишди, ўша боласини отаси ҳам деб ташлашди, мана шунақа нарсалар бўлиб кетди. Энди Шоҳ ўзи ҳам интервью берди, лекин биз ун билан мана бунақа қадрдонмиз ун билан. Мен уни ҳатто танимайман, у буни ёзолмайди ҳам, мен танимайман. Йўқ, йўқ, у ёзди дима мен? Ўша билан деб ёзмадим. Йўқ, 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 йўқ. Ҳа, унда билмадим. Мен мана бунақа қадрдонмиман, фақат Шоҳрух ҳамдан билан. Кейин яна ким Бим билан роса қадрдонидек мана. Зўр бўлади. Шер билан, ун билан зўр эдик роса. Кечиб бола ўзи ҳам кетиб орди-ю, ижодини ташлаб. Яхши пар эдик ун билан кечир экранда яхши. Ушунақа хурсан бўлганида сиз киноға келганингизда шуор апа менга мос қиз топилди. Кичиккинигина ўзим бўлди. Бўлмадим, қайси анақа шоу-бизнес эрки вакилини хафа қилиб қўйманман мен. Хайронман. Умумадам. Что-то ойлаб анақа қила олмадим, топа олмадим ҳам, эсимга ҳам келмади кимлиги. Натўғри қарор ман ойлайман, натўғри қарор бўлмаса керак. Бу шунақа бўлиш керак бўлган нарса бўлади деб ойлайман. Чунки қарори баъзи одам маъмитига қулоқ солиб қилади-ку, тўғрими? У тепадан келган нима дейди? Мен қарор қилганингиз билан ўша қарор натўғри ёмонлик олиб келса Бабыр кетидан яхшилик нимадир келиб чиқади. И ҳамма нарса яхшиликка экан деймиз. Шунинг учун натўғри қарор бўлмайди, бу фақатгина ёқимсиз йўл билан ёқимли нарсага олиб бориш деган нарса бўлади. Оила бу ҳамма нарса. Оила дунёдаги энг ширин нарса. Афсуски мен бу нарсани
bu narsadan juda erta ayrilib qolganman, chunki onamdan keyin biz hammamiz tarqoq bo'lib ketganmiz. Bir joyga yig'ilsak qanaqa baxtli, qanaqa xursandchilik bo'ladi bizda. Lekin kamdan-kam unaqa bir joyga yig'ilamiz hammamiz. Shun-shun. Lekin hamma nima deydi? Shirin narsalar oz bo'lar ekan deydi-yu. Hamma shirin lahzalar oz-oz bo'lar ekan. Shuning uchun bizda kamdan-kam unaqa shirin lahzalar, oila kamdan-kam yig'iladi. Juda ko'p bo'lib turadi. Bunaqa narsa. Depressiyaga tushganimda men hech kimni ko'rgim kelmay qoladi. O'sha hattoki o'sha yolg'izlikka rozi bo'lib ketaman. Eng yomon narsa mana shu yolg'izlikka rozi bo'lib ketib qolaman depressiyada. Qaytanga o'sha yolg'izlik ko'proq yordam beradi depressiyada menga, chunki ko'p tushamanda depressiyaga. Ko'p ijodkorlarda mana shu depressiyaga tushib bo'ladi, chunki ijodkor bu qalban anu nozik bo'ladi, qalban chust anaqa chustitelnisi kuchli odam bo'ladi. Shuning uchun ham ijodkorda depressiya bo'lsa kerak. Eng avvalo farzandga cho'r rahmat aytaman. Borligi uchun. Endi va umuman olganda Xudoga rahmat aytish kerak bu narsalar uchun, chunki bu hammasi Xudoning ishlari. Shunchaki umuman 5 ta narsaga emas, bitta qilib umumiy qilib shunchaki borligi uchun rahmat. Hozir 29 yoshsiz. Bu yoshi sizga yoqadigan va yoqmaydigan qo'rqinchli taraflari. Kichkina yosh emas, bu o'tish davri deb, 29. Hali 20 yoshdan 30 yoshga o'tish davri. Voy. Endi shu yoshga kiribman deb boshlab qolyapman. Ko'p narsaga erishdingiz. Oliy ma'lumotli bo'ldingiz. Eng sevgan aktrisa bo'ldingiz. Oilali bo'ldingiz, farzandli bo'ldingiz. Ya Allohga shukr, Xudoga shukr. Ko'pmi kammi erishdim. 29 ga mana bu yil to'laman. Bilasizmi, men o'ylayman 29 yoshga, men ko'rinishim, yosh ko'rinishim bilan 29 yoshga yarasha ichki dunyoim mana bir 50 yosh bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki ko'rgan narsalarimdan, men bir ko'rib kelgan, bilib kelgan narsalarimdan 40 yoshman, 50 yosh bo'lsa kerak ichki anaqam. Nimaga hech ochilmaysiz? Mana 40 yoshli ichingiz hech ham yuzaga chiqazmaysiz. Endi prosta chima aytaman, buron xafa qilib qo'ygim kelmaydi. Bilaman, ko'p narsani bilsam ham deb turaman, chunki men gapirib qo'ysam, u odam xafa bo'lib qoladi. Mayli, o'zim uchun bilyapman. Gapiradi, yo'g'i, ha, deb turaman-mi? Bilib turaman nima, cho'q hamma narsani, lekin xafa qilib qo'ygim kelmaydi o'shanda ham. De, o'shuncha indamay qo'ya qolaman. Aralashmam. Prosta bir xilga shunaqa ham bo'ldi. U bu joyda o'tirganimda kimdir haqida gap ketganda, gap so'z ketganda, o'shda o'tirib, ha, yo'g'i, voy, shunaqami, voy, deb o'tirgan joyimda mani ham qo'shib qo'yishgan bo'lganda, shunaqa pand kelgan joylarim ham bo'ldi. Shunaqa debsan degan narsa bo'ldi. Qatti shunaqa bilmam. Men eshitganman, ha, yo'g'i, ha, shunaqa deb mani aybim bo'lgan o'tda o'tirib qolgan. Unaqa emas demaganim bo'lgan ekan aybim. Yo'q, unaqa emas, manaqa edi deb qarshi chiqishim. Ammo hamma joyda shunaqa bo'lmaydi. Men eshitib o'tiraman xolos. Men, ha, yo'q, anaqa emas, bunaqa demayman, deyman. Mo'sht buni ham o'zini haqiqatidir deyman buni. Qanaqani? O'shuncha aralashkim kelmaydi. Va deb o'tiraman. O'z yaqinlaringizdan bilgan odamingizchi kimdir yomonlasa, indamay eshitib turasizmi? Yo'q, yaqinda bo'ldi shunaqa narsa, keyin uni vesnit qilib oldik. Anaqa qilib o'tirib kelishib, anaqa qiluvdik. Unaqa narsa bo'lmagan ekan, unaqa gap-so'z bo'lmagan ekan. Kelishib oldik, uni yaxshi. Hamma to'g'ri tushunar ekansiz. Endi noqat o'qot topayotganda lug'a gapirib, lekin hozirda qizi hamma vaziyatni to'g'ri tek tushunib ketyapti. Libanasga hammasi tushuntirib ketaverar ekan. Endi ichimga, ko'nglimga olganim bilan baribir ertaga u odam bilan gaplashaman-ku, ko'rishaman, u qilaman, bu qilaman. Mana qilib yuraolmayman deyman, manaqa qilib menga nimadir qilgani deb yuraman. Baribir xohlasam xohlamasam ertaga qayerdadir odam bilan ko'rishib qolaman, baribir qayerdadir o'tirishimga to'g'ri kelib qoladi yo nimadir bo'lib qoladi. O'shuning uchun nima qilaman deyman-da, bo'pti-da deb ketaveraman. Zo'r xarakterim bor ekan, sitot. Mana shu zo'r ekan, rosta o'rgatmagan edi. Endi balkim shuning uchun ichim qarib ketganmi deyman-da, chunki ha, ichim anaqa bir xil payt o'tiraman-da. O'zimga o'zim xo'rligim kelib ketib qoladi-da. Mana shunaqaligimdan xo'rligim kelib ketib qoladi, keyin ha, mayli deyman. Shunaqa. Shov-shuvli to'y bo'ldi. Gap so'z, yomon ham aylandi, lekin yomon ham aylandi. Mayli, u haqida gaplashmaymiz. Lekin to'y farzandli bo'lmadingiz. O'sha boy aytdingiz.
3 yil bo'lmadim, 4-chi yil bo'ldim. U bo'lmadimi haqiqatda? Yana tasdiqlatib oling. Yo'ki, ishonch bo'lmadi. Ana erga ishonch bo'lish kerak deb farzand ko'rishdi. Ma qancha deb? Lekin lijba erga tegib, lijba tug'ib olish bo'lganmi? Yo'q, yo'q. Ma endi lijba tug'ib olish, lijba erga tegishmasu, ma farzandga rosa harakat qildim, aytaman. Ishonch bo'lmasligidan emas, unaqa narsa umuman bo'lmagan. Naborot, ma farzand anaqa qildim. Endi Xudoning o'zini vaqti bor ekan, berayotgan. O'sha paytida berdi. Yoki xodim erizga yoki muhim emasmi? O'zi umuman ayol sifatida-da. Nimasi? Qaysi bir turmush chiqib, o'sha insonga bo'lgan ishonch orqali tug'ish kerakmi? Yo'q, men yoshim o'tib ketdi, men tug'olsam bo'ldi degan narsami deyapman-da. Endi bolaning otasi bo'lgani yaxshi. Lekin hozir yolg'iz onalar qancha? Juda ko'p-da. Kam katta qilmayapti ular ham. Chunki, bizlar o'zbek erkaklar ko'p mas'uliyatdan qochish usti bo'lib qolgan. Shunaqa bo'lib qolgan. Juda usti. Shunaqa bo'lib qolgan. O'shuning uchun meni o'zimni qancha yonimda, atrofimda yolg'iz onalar bor, o'rtoqlarim. Kerak bo'lsa otasi bilan katta qilayotgan bolalardan ko'ra yaxshi katta qiladi-da. Endi chunki hamma narsa o'sha unga ana qilingan bo'ladi-da, men o'shanga bola bo'ladi. O'shuning uchun ularga qiyin, bab yolg'iz onalarga qiyin. Farzandni otasi bo'lgan yaxshi. Ota bo'lib ham otalik qiladigan ota bo'lgan yaxshi-da. Bor shunaqa otalar tug'dirib qo'ydi, tug'dirib qo'ldi, bo'ydi, ayoliga tashab qo'yadi. Deng, shunaqalari ham bor. Sizning erishcha qanchalik bo'ladi? Qancha vaqt ajratadi? Yaxshi. Bir xil to'polon qilib qolaman, telefoningizni qo'ying, bola mehriga zor qilibdi. Shunaqa bo'ladimi? Hozir chaqaloq bo'lganiga meni erkak kishi qo'rqar ekan-da chaqaloqni ko'tarishga. Yo'q. Bahona. Nasa ko'p erkaklarda bor. Hozir tushirib yuboradiganday odamlarda haligacha shu odati bor. Bahona deyman. Yo'q. Va o'shanga chaqaloqni ko'tarib. Mana aytaman, ishontirish oson. Chaqaloqni ko'tarishga qo'rqyapti shekilli deyman. Tushirib yubormi yo qisi? Yo'q, nodikini siz qo'rqmaysiz-da? Men chirpiray qilib tashlayman chaqaloqni. O'shada baqmadi erkak qo'rqarmish. O'sha qo'rqaman, men ko'tarishni bilmayman, desa bo'pti deb anaqa qilaman-da. Endi harakat qila keladi, o'ynatadi. Bolamamchi 9 oy mana ona qornida ko'tarib yurar ekan. Bor anaqangiz berar ekan, sehringiz berar ekansiz deb. Lekin ko'proq adaganiga qilib ketib qolar ekan-da. Mana o'g'lim bor, adasini ko'rsa, mashqa sakraydi-da, bayramda. Mani ko'rsa dajo darajada anaqa qilmaydi. Kim ko'radi deb bolalarimiz adasini o'shancha bo'lsa kerak. Shunga ham bilmayman. Rostda kichkina odamlar yotaman deydi. Keyin anaqa kelib anchacha qilib ana biz qaraymiz kamdan-kam ana qilamiz endi biz uni unaqa kutini o'tida bo'lib bunaqa qil almashtir pampersini o'ynatishga unaqacha anaqasi bo'lmaydi-yu charchab ketganingizdan o'zi u kam ko'rgandan otasi kelib hachacha-muchacha qilib faqat o'ynatadi-yu unga faqat bolay-ku endi baba o'ynatgan odam ko'proq anaqa shekillidi qiziqroq qiziqroq o'shuning uchun adasiga anaqa qilib ketadi boshqacha hech bola deb urishdinglarmi o'z yo'q qanday nima men lubon asada xuddi pampers olib kelib vaqtida olib kelmasa qarshisini olib ketib borsiz doktorga bormisiz lubon asada chiqish mumkin naborot urushayotgan joyimizda bola anaqa qilib yig'laganida kim bola anaqa qilib qol naborot u urushni to'xtatadigan hech qachon xudoga shukur hali endi o'zi 6 oy bo'ldi bola tug'ilganiga lekin hali bolani deb xudoga shukur urush bo'lmadi naborot qaytadan urush oldi bola endi har doim shunaqa bo'lsin Iloyim, lekin depressiyaga tushib qoladi. Erkak ham, ayol ham bola yoshligida. Ko'p erkaklar ayoli mana shu 2 xat paytda yoki bolasi yosh paytda yurib ketadi-da. Mani erib. Mani erib yurib charchaganlar. Biz bir xil ekanmiz. Endi hozir shuncha o'ylamayman men endi charchagandir deyman-da shuncha. Qatga borsam, mamma mamnaqa yo'g'i mash qizammi deyman-da. O'shacha qilgan taniyizmi de? O'sha keyin kelavandi mamma bitta, mamma qiz mamnaqa ekan desam, ketdi boshqa. O'sha keyin qatga borsam, obязательно bitta tanish qiz chiqib qoladi-da, o'shuning uchun o'ylayman endi dastlab uchun yetarli darajada shekilli. Deb o'ylayman. Bu g'ururmi, uyalishmi, nima deb polis? Eriz, masalan, sizdan oldin shunchasi bilan yurgan, shunchasi bilan yurib, menga uylandi degan g'ururlikmi yoki shunchasini ko'rib, endi menga uylandi degan narsami? Endi kimga qanaqa ekan? O'shada mana sizga. Bir xil shunaqa bo'ldi. Mana shunaqa endi otkrovenniy intervyu-ku bu, to'g'rimi? Shunaqa joylari ham bo'ldi. Mandan qolgan degan joylari bo'ldi. Shunaqa joylari bo'ldi.
shunchasi qop ketib degan joylari ham bo'ldi-da. O'sha ko'proq haqiqatga qaram, menimcha shunchasi qop ketib, menga uylandi yoki shu qizga uylandi, nimasiga uylandi bu qiz degan narsa haqiqatga qaram bo'lsa kerak. Endi hamma o'ziga udobniy narsani gapirar ekan. Kimga qaysi gap qulay bo'lsa, o'sha gapni gapirar ekan. Endi men o'ylayman, bu hammasi xudoning ishi. Bu kimdan qop ketgan yoki kimdandir o'zib ketganman, bu просто xudo shunaqa qilib qo'ygan. Peshanaga yozilgandan qochib bo'lmas ekan ba. Chunki orada baribir bir urushdik. Ajrashib ketilgan darajada urushdik, bir shunday darajada urushdik, ketdim men, bo'ldi. Nima bo'lsa bo'ldi, gap so'ziga ham hamma narsasiga dedim-da. Baribir xudo mana shu farzand dunyoga kelish kerak bo'lgan ekan. Mana shu Muhammad Amin degan odam Muhammad Amin ismi. Paydo bo'lish kerak bo'lgan odamcha. Xudoga aytganidan peshanangizga yozilgandan qochmas ekansiz. Hech buni ochiq chiroyli suhbat bo'ladi deb o'ylamadim, qo'rqotdim. Hozir keladi, kulib bu karizcha kulishlar bilan soxta suhbat qiladi deb vashi mazza qilmaylik. Yo'q, vashi zo'r bo'ldi. To'g'ri, bu shu chiroyli nasib bo'ldi. Kelgandan keyin chiroyli bo'ldi. Men anchadan beri bunaqa intervyu ham bo'lmadi-da. Chunki boraman u hamma intervyuda qanaqadir anu g'ibatli so'zlar. O'sha men aytaman, men har doim chaqirayotganda menga g'ibat, iris u qiz emas. Menga siz his qilayotgan narsa qiz emas. Ayol, chunki men ichkisi. Ichki dunyosi qiz. Nimaga? Men millionlab ayollar ko'radi-da, yaxshi ko'radi-da. Qahramonlarim ham shunaqa yaxshi ko'rib qoladi-da. Voy, menga o'xshirgan, voy, men bo'ldi chidayman yoki men chidayman, men bir xil mashta deb qoladi-da. Yaxshi. Yaxshi motivatsiya beradi sandagi, masalan, zamenetda litsola. Oddiy ayolligi yaxshigina motivatsiya bo'ladi-da. To'g'ri, lekin o'shanda ana qilishadi. O'sha Sitor shunga chidatdi. Voy, Sitor ham erib yurgan ekan. Voy, Sitor ham erib ajrashib ketdi. Mana yarashib ketdi. Yaxshi o'kdi, tushundim. Mana shu narsa rost ayolligi. Hali ko'rganlar aytadi, taniganlar aytadi. Qizlarmi? Hurmatli qizlar. O'sha gap. Yugurgan ekan, buyurgan ekan. Komentariyalarda kimligini bilib olamiz. U qizlar. Dizlayklarda, aytgancha anaqa layk bosishi, komentariya qoldirishi, podpisasi bo'lishi unutmanglar. Bu xonada aytib olay. Dizlayk ko'p bo'ladi, qarab turing. Yo'q. Negativ bilan dizlayk ko'p bo'ladi. Kim qarab, men bitta voqeada bu kino bilan bog'liq. Men o'sha menga qolganda, qanaqdir shu narsa menga qattiq ta'sir qilgan. Sen ketmadi? Hech ham shohruh bilan ikkalinglar bir-biringizga mehr ko'z bilan qaramagansiz. Islolisan shu va anaqa islolismi shu anaqa momentda. Mehr deganda qanaqa kinoda o'sha muhabbat bilan juda qattiq muhabbat bog'lash kerak bo'lgan o'sha filmda o'sha kino bilan muhabbatingizni qurganmi? Yetim qiz bilan kimsa zvezdan. Dey shunda rejissor shunaqa vazifa bergan Shohruh Xonga. Shu qizni ko'nglini olsa, sevib qolguncha shu qizga kurashasan deydi. Va shuna ish qilingan. Shohruh Xon sizni ko'ringizni yaxshigina olgan o'sha payt 10 yillik gap asar xafa bo'lish yo'q 10 yil oldingi gap bu har bitta kinoda o'sha rejissyorlar shunaqa vazifa beradimi shunaqa vazifa Shohruh chetga olib shunaqa vazifa berilgan bilmadim undan xabarim yo'q mana ha siz vasha xabaringiz yo'q bu narsadan siz rostdan yaxshi ko'rib qoldi bo'lyapsiz Shohruh Xonni yo'q o'ylamaganman men endi kino o'ynaymiz deb o'ylaganman kino o'ynaymiz syomka bo'ladi deb o'ylaganman undaqa narsa bo'lmagan bilmadim Lekin men shunaqa eshitganman-da o'sha ketgan bilan hamma kinolarda shunaqa anaqa beriladimi deb bilmasam yoki siz aktrisa bo'lmaganingiz uchun sizni ko'zingizda sevgini ko'rishmagan-da u sevgini masalan o'sha ancha professionalsiz o'shaning uchun Shohruhga bo'lgan ishonch o'sha anaqa partnyorga bo'lgan ishonchni his qilmaganingiz uchunmi lekin Shohruhga shunaqa vazifa berilgan 100% endi bildim bu yerga gap olib chiqdim bilmasam hayronman nima deyishga hozirman o'zi qanaqa partner tilim aylanmay qoldi makillab qoldim mak desam o'zi qanaqa o'zi partnyorlar bilan faqat siz partnyorlar bilan yaxshi man chiqishib ishlasam nabirat osonroq ishlayman kirishilib nima deydi u tez sevib qolasizmi partnyoringiz sevib qolmaymanu sevis yuragim anaqa bo'lib ketadiyu nechta partnyor bo'lgan lekin nechta partnyorga sizni qo'pol qilib aytganda qo'shib qo'yishdi-da u bilan yuradi bu bilan yuradi bor gap bo'lgan-ku to'g'rimi masalan o'zingiz aytyapsiz Shohruh aytyapsiz hozir endi odamlarchi mana bunaqa ekan yomon rol o'ynasangiz sizni o'sha yomonligingizcha qabul qilar ekanda yomon bu deb o'ylar ekan a u bilan partnyor bo'lib o'ynasangiz aznashib bilan sevishadi deb o'ylar ekan biz shu mani Hamdamov bilan ikkita uchta narsaga birga chiqib qo'ydik bo'ldi sevishib bolamni otasiga chiqarib yuborishdi-da aytmoqchiman
qanaqa rol o'ynasangiz, shunaqa nima deydi, o'zbegimiz sodda xalq deydi-ku. Borischa o'shani kinoda ekranda ko'rib turgan narsani qabul qilar ekan. Balkim o'shundan gap so'z chiqib ketgandir. Lekin men partnyorlarim bilan mana ishlashda ko'pincha agar partnyorim bilan chiqisha olmasam ishlamay qolaman. Shuning uchun harakat qilaman partnyor bilan yaxshi kelishib ishlashga nima deydi? Do'stona kelisha olmay qolasiz. Masalan, qanaqa payt o'sha inson sizga yoqmay qoladi yoki g'ashingiz keltiradi? O'zini olsa. O'zini olib, mana bunaqa visokamernostni yoqadi. Bor shunaqa aktyorlar ham. Anaqa ham bo'lganman. Haligacha o'sha bir xil aktyorlarni yoqtirmayman. Aktyor talaysizmi? Yo, aktyor birinchi men aktyorni qanaqaligiga talayman. O'z qanaqa o'zini tutishiga qarab. Agar mana bunaqa bo'lsa, giroy kim deb so'rayman. Qatga durcha qarasa ket, men bitsa, agar yangi aktyor bo'lsa, birinchi o'rganib ko'raman sekin qanaqa, nima, shu. Agar ishlaydigan bo'lsa, men ishlaydiganman. Bo'lmasam keyin sekin aytaman. Chunki men aktyoringlar yoqmayapti menga, o'zini olyapti yo'mi. Endi hozirgi kamdan-kam o'zini oladiganlar hozir. Lekin shunaqa bo'lganda bitta ikkita o'zini olganlar. Men eng yomon ko'rganim o'sha o'zini oladiganlar, o'zidan bir zvezdani yasab olganlar, bir narsalar yasab olganlar. Типа. Ошон үчүн канча партнёрум жакшы болсо, шунча менге иштеш осонроо. Ошо керек болсо, ошо махабатты ham карап көзүгө чыгарып бере алмайм да. Сенмастан туруп, ошону севгини чыгарып берсеңиз болот да, жакшы болсо партнёрыңыз. Хатыр мана гап сөзлөр дөбөмүз эй, мана Шахрух Хамадамов менен ошо турмуш ортогуңуз канака мунасабат кылган? Бар Шахрух менен урушуп келип, билдик, билдик, ишенади мана, билдик, көрөдү ар күнү 24 саат алакадабыз телевизор. Лекин бир ажырашып кетем дегенсиз-ку? O'shani bari sizga ham ayniqsa anu erdan chiqqan qizga darrov bizni oshiqlar ko'payib qoladi-ku. Norma bu o'zbekchilikda. Yo'q, ajrashibdi, parom bo'pti. U paytda men Koreyaga ketdim. A, ketdi. Opacham yoniga ketdim, 2 marta borib keldim. Shunaqa o'tga ketdim, butga ketdim, Istanbulga ketdim, mana shunaqa chalg'ib yurdim, yurdim. Je yigitlar bilan vaqt bo'lmadi. Unaqa bo'lmadi. Keyin seriallarda tushdim, mana shunaqa shalg'ishga vaqt bo'lmadi unaqa. Ochilganingiz uchun rahmat. Mazza qildim. Mana o'zim ham mazza qildim. Rosa cho'chib chaqirgan edim bu qiz. Bu ochilmaydi, bu deb boya ham aytdim, ochilmaydi bu qiz. Juda sirini boy berar, anaqa bermaydigan va shunda o'zini chegaralab olgan qiz edi, lekin bugun ochildingiz. Munosabat. Ayolni ayol tushunadi dedi. Endi mana ham o'sha dunyo qarashib o'zgarganda onani ona tushunar ekan-da, shuning uchun ochilib o'zim ham mazza qildim to'g'risi. Mazza qildim. Mana shu tomoshabinlar ham mazza qildi. Rahmat. Intervyu yana qanaqadir intervyu deb keluvdim, lekin bu boshqacha. Demak, men kuzatmasa ekansiz-da? Men televizor ko'rishga vaqtim yo'q. Televizordan chiqmayman, YouTube'dan chiqaman. O'sha yerdan ko'rishmagan mani. Bu ishonmasdan shunchaki tan xafa qilib qo'ymay qarqalay. O'sha yoshida o'tamiz deb. To'g'risini tan olaman, xafa qilib qo'ymay deb keldim sizga. Xafa qilardik, lekin. O'sha uchun keldim, lekin. Bildim, shuni ko'rib 10 yil o'rtoqligimizdan hurmatim keldi bu qizga. O'sha uchun keldim. Lekin chiroyli intervyu bo'ldi. Ha, o'zim ham xursand bo'ldim, mazza qildim, rahmat sizga ham. Xayrli bo'lsin. Addushi. Har doim yuzingiz yorug' bo'lsa, hammani oldida. Esolaman bolangizni kasal qilmasdan katta qilib. Iloyim, aytganingiz kelsa, sizga qo'shib farzandlar bersin. Bitta bolangiz 1000ta bo'lsin. Iloyim, voy, mingta ko'payib ketadi. U 1000ta degan avlod ketsin degani. Iloyim, iloyim, aytganingiz kelsa, rahmat. Rahmat katta sizga ham. Azizlar, like bosishni, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni, izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling.